Mijozlarimizni xursand qilish uchun gilamlarimizni yana ham arzon narxlarda qo'ydik. Hozir sizlarga narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. 2,5 3,5 Eronni gilami 1200 taroq 4 million 700 ming sotilgan, hozir chegirmada 3 million 200 ming so'mga beraveramiz. Bu gilamni ko'rsanglar bo'ladi. 2 metrga 3 metrli Samarqandda Asel degan gilami 1 million 800 ming sotilgan, hozir 1 million 300 ming so'mga beraveramiz. Keyingi gilamlarni ko'rsanglar bo'ladi. Keyin ko'rib turgan gilaminglar Salvatin har xil расцветка lari bor. 3 ga 6 размер 4 million 300 ming so'm sotilgan. Hozir chegirmada 3 million 600 mingdan 5-10 xil расцветка si bor. Bemalol tanlab olsanglar bo'ladi. Keyin ko'rib turgan gilaminglar Турецкий Marvin Turkiyani sifatli gilami 2,5 million so'm sotilgan. 2 metrga 3 metr размер i 1 million 800 ming so'm chegirmada sotamiz. Keyingisini ko'ramiz. Bu yoqda gilamlarimiz juda ham ko'p. Почти hamma gilamlarimizni 30-40% chegirmada sotib yuboramiz. Maqsad do'konimizni bo'shatish. Ko'pchilik o'zi bilib bo'ldi. Endi ko'rsanglar bo'ladi, mana bunaqa dumaloq gilamlarimiz bor. 3 metrga 3 metr размер da o'zimizni местный yaxshi gilamlar bor. Bularni 2 million 700 ming sotganmiz. Hozir 1 million 600 mingdan bera olamiz. Keyingi расцветка sini ko'rsak bo'ladi mana. Klassik desanglar, klassik gullari bor. Turkiyani gilami bor. Bu ham 3 ga 3 размер da 3 million 800 ming sotilgan. Naqd 50% скидка da 1 million 900 ming so'm qilib beramiz. Kimga shunaqa arzon gilamlar kerak bo'lsa, bemalol Gilam saroyiga bizga murojaat qilsanglar, do'konimizda bo'shatyapmiz, assortiment juda ham ko'p. Istalgan gilaminglarni eng arzon narxlarda qilib beramiz. Hammanglarni Gilam saroyida kutamiz. Ha aytgancha, juma, shanba oddiq 24, 25, 26 oktyabr kunlari shu chegirmalarimiz amal qiladi. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Shoshilinglar, gilamlarimiz soni cheklangan.